Assalomu alaykum. Kanalimizga aziz kuzatuvchilari hamda mehmonlari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun yana konzarshi ishi bo'yicha, ya'ni zakolkalar, rezinkalar yasash bo'yicha videolarimizni davom etamiz. Bu bizning 2-chi darsligimiz. Bugun ham sizlar bilan shunaqa kapalakcha shakldagi ajoyib rezinkani tayyorlashni o'rganamiz. Tez, juda ham va oson. Ayniqsa o'z qo'lingiz bilan yasaysiz, xohlagan rangingizda, xohlagan istaqa qilib. Buni rezinkaga emas, orqasini krokodil yoki rezinka yoki boshqa xohlagan narsangizga o'rnatib olsangiz bo'ladi. Men rezinka ko'rinishida o'rgataman boshida. Agar videomiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, tayyorlashni xohlasanglar, men bilan davom etinglar. Videoni ko'rishdan oldin albatta podpisatsiya bo'lmaganlar podpisatsiya tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Podpisatsiya bo'lganlar like bosib qo'yinglar, biz ketdik. Buncha bizga kerak bo'ladi. Glitterin pomeran sarig'idan foydalanaman. Ya'ni tilla rangi. 2 ta rezinka. Bir jubdan qilaman chunki rezinkamiz qaychi. Lineyka, jazva. Bunaqa qog'oz forma chiqarib olishni ham ko'rsatib o'taman. Albatta klei pistoletimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz bunaqa oddiy qog'oz qilib olamiz. Qog'ozini o'lchamlari 8 ga 7. 8 tomonini teng buklaymiz. Bu yerda mana 7 santimetr qoldi. 7 ha, ruchka ham kerak bo'ladi bizga. O'rtasidan belgilab olamiz. 1,5 ga bitta belgi qo'yamiz. 5 ga. Bitta belgi qo'yamiz. Bu chekamiz 1,5. O'rtasi 3,5. Eng chekkasi 2 santimetr bo'lishi kerak. 2 santimetr belgilab olganimizdan keyin chizib olamiz. Endi formamizni qiyib olamiz. Mana kapalakchamiz tayyor. Endi pomeranimizni olamiz orqa tarafidan. Zubochistka yordamida chizib olamiz. Mana chizib oldik, ko'rinyapti. Endi qiyib olamiz. Mana tayyorlab oldik. Endi yeltiroq tarafidan teng bo'lib o'rtasini belgilab olamiz va ozgina klei qo'yamiz. Kleyimiz qizigan bo'lishi kerak.
Endi bu chekasiga ham jiddiy kliya qo'yib qaytaramiz. Bu yog'iga ham jiddiy kliya qo'yib qaytaramiz. Hamda ushlab turamiz. Endi rezinkamizni yopishtiramiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi 1 santimetrlik qilib qiyib olamiz polosqa. Orqa tarafdan boshlab. Ortiqcha joyini qiyib. Ushlab turamiz. Ajoyib rezinkamiz tayyor bo'ldi. İkincimiz tayyor bo'ldi. Agar sizlar chekalaringizlar uncha tekis chiqmasa, klayni mana bu joyi bilan qizib turgan holda tekislab, sallalab qo'ysanglar bo'ladi. Mana shun bilan videomiz tugadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosinglar. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bir-biridan ajoyib rezinka hamda zakolkalar tayyorlashda birgalikda davom etamiz. Xayr, salomatlik qilinglar.